yurtimiz azaldan allomalar, olimu fuzalolar o'lkasi sanaladi. Bu tabarruk zamindan ne buyuk zotlar yetishib chiqmagan deysiz. Ularning umumbashariy g'oyalari, ilmiy merosi oradan necha asrlar o'tsa hamki ahamiyatini yo'qotmay kelmoqda. O'zidan munosib iz qoldirgan ana shunday ulug' siymolardan biri olim va davlat arbobi Ahmad Donishdir. Buyuk mutafakkir va qomusiy olim Ahmad Donish 1827-yili Buxoro shahrining Sangin ko'chasida Mulla Mir Nosir va Sakina Abdurahmon qizi xonadonida dunyoga kelgan. U yoshligidanoq juda ham bilimga chanqoq bola bo'lgan va Qur'onni yod olgan. Ahmad Donish dastlabki ilmni o'zining volidasi Sakina Abdurahmon qizidan oladi, chunki onasi o'sha o'z davrining ziyoli ayollaridan biri bo'ladi va shu mahallasidagi qizlarga dars berishni tashkil etadi. Albatta Ahmad Donish o'z xonadonida tashkil etgan darslarni qiziqish bilan kuzatadi va onasidan dastlabki bilimlarni oladi. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, Ahmad Donishdagi tug'ma iste'dodni anglab yetgan onasi va otasi Mir Nosir Ahmad Donishni boshlang'ich ta'limni olish maqsadida 9 yoshdan boshlab mahalla maktabiga o'qishga beradi. Ahmad Donishning otasi Mulla Mir Nosirning asosiy maqsadlaridan biri o'sha davr uchun ilm ziyolari uchun alohida bir ahamiyatli bo'lgan qorilik san'atini o'rgatish maqsad qilib qo'ygan bo'ladi. Biroq Ahmad Donishda tug'ma tilida tutqunlik borligi sabab Ahmad Donish mana shu san'atni o'rganishni o'zida ixtiyor etmaydi va butun bir kuch-quvvatini o'zining xattotlik, tasviriy san'atning sir asrorlarini o'rganishga bag'ishlaydi. Shu bilan birgalikda Ahmad Donish madrasa va maktab ta'limiga qanoat qilmay, mustaqil ravishda o'sha davrda xonadonlarda darslar tashkil etgan, hozirgi til bilan aytganda repetitorlar xizmatdan foydalanadi. Ularning xonadoniga borib Alisher Navoiy, Fuzuli, Jomi, Umar Hayyom, Mirzo Bedil, G'azzoliyning ilmiy merosini qunt bilan o'rganadi va ularning inson ma'naviy axloqi, tarbiyasi, falakiyot ilmi, falsafiy qarashlarini chuqur mushohada etib, keyingi ilmiy merosini yaratishda o'ziga bosqichma-bosqich zamin yaratib boradi. Albatta, Ahmad Donish ning bunday qomusiy bilim sohibi bo'lib erishda o'sha davrda Buxoro shahrida ananaviy tashkil etilgan tarixiy qissaxonliklarni ham alohida ahamiyati mavjud. Chunki o'sha davrda Buxoroning ziyoli qatlami aholisi ayniqsa shom paytida Buxoroning diqqatga sazovor bo'lgan joylari Minorai Kalon hamda Labihuz Devon Beygi atroflarida ananaviy qissaxonliklari tashkil etgan. Ahmad Donish ularda ishtirok etib podshohlar, payg'ambarlar hamda o'z vatani tarixi to'g'risida qissaxonlarning qissalaridan yetarlicha ma'lumot oladi. Va shuni alohida ta'kidlash kerakki, 1860-yillarda Markaziy Osiyoga sayohat qilgan vengriyalik German van Beer ham mana shunday qissaxonliklar ananaviy tarzda doimiy tashkil etilganligi to'g'risida ma'lumot bergan. Ahmad Donish madrasada olgan bilimlar bilan kifoyalanmay, riyoziyot, falakiyot, adabiyot, musiqa, me'morchilik, tarix va falsafa bilan shug'ullangan. Ayniqsa sharq shoirlari va mutafakkirlarining asarlarini ko'p o'qib, o'rgangan. Falsafiy, ijtimoiy, siyosiy, badiiy masalalar bilan birga tabiiy fanlarni, ayniqsa astronomiya ilmini o'rganishga katta e'tibor beradi. Ahmad Donish ustoz ko'rgan shogird sanaladi. Uning serqirra bilim faoliyatining shakllanishida Mirzo Abdul Fattoh nomli
ustozining xizmatlari nihoyatda katta bo'lgan, o'zining Navodirul Vaqoya asarida ta'kidlashicha ustozi keng bilim sohibi bo'lgan, barcha ilm hunarlardan xabardor bo'lgan va o'zidagi butun bir ilmlarni o'z shogirdiga berishga harakat qilgan. Ahmad Donish Navodirul Vaqoyada ta'kidlashicha Mirzo Abdul Fattohning ilmlari to'g'risida ma'lumot berganda bitta alohida majmua kitob holida bo'lish to'g'risida alohida ma'lumot berib o'tadi. Hayratlanarli jihat shundaki, zamonasining ko'plab ilmlarini egallagan Ahmad Donish yuqori malakali xattot, me'mor ham sanalar edi. Shuning uchun u 19-asrning 50-yillarida Buxoro amiri Amir Nasrulloh saroyida xizmat qilgan. Ahmad Donish o'z oilaviy ahvolini yaxshilash maqsadida qo'lyozmalarni ko'chirgan. Masalan, u bir oy davomida 16 juzdan 24 juzgacha bo'lgan qo'lyozmani ko'chirgan. O'rtacha hisobda hisoblab chiqadigan bo'lsak, demak, bir juzimiz o'rtacha 20 varaqni tashkil etadigan bo'lsak, demak, u bir oy davomida 500 varaqli bedil devonlarini ko'chirib sotgan. Ya'ni bitta qo'lyozma asarini 20 tangadan 30 tangacha bo'lgan pul miqdorida sotgan. Topgan kitobat san'ati orqali ishlagan pullarini bir qismini ana shu kitobat uchun ketadigan qalam, siyoh ehtiyojlari uchun sarflagan bo'lsa, bir qismini esa tirikchilik uchun sarflagan. U ko'chirgan qo'lyozmalarda asosan sulz, rayhoniy, nastaliq kabi bir qancha xat turlaridan foydalangan. Ahmad Donish o'zining ko'chirgan qo'lyozmalari va qit'alariga Ahmad al-Munajjim, al-Muhandis, al-Musavvir, al-Hanafi, al-Buxoriy deb imzo chekkan bo'lsa, o'z asarlariga esa Ahmad al-Siddiqi, al-Hanafi, al-Buxoriy deb turlicha imzolar chekkan. Xo'p, Ahmad Donish o'zini ko'chirib yozgan qo'lyozmalariga o'zi miniatyuralar ishlagan. Masalan, Sahrodagi Majnun, Layli va Majnun, Yusuf va Zulayho, Bedil va Donish kabi va bir qancha miniaturalarni aytishimiz mumkin. Bedil va Donish miniaturasiga to'xtaladigan bo'lsak, unda Ahmad Donish 18-asrda Hindistonda yashab ijod etgan faylasuf va shoir Bedil hamda 19-asrda yashab ijod etgan Ahmad Donishning xayoliy suhbatini tasvirlagan. Ahmad Donish yoshligidan boshlab o'zining xattotlik, lavhakashlik san'ati mahorati bo'yicha shaharga nomi tanladi va bundan xabar topgan Amir Nasrulloh huzurida xizmat qiluvchi bosh me'mor uni Amir saroyida xizmatga taklif etadi. Amir saroyiga xizmat qilgan paytda hali u 21 yoshda bo'ladi va o'zining Navodirul Vaqoya asarida ta'kidlashicha ustozi Amir Nasrullohga Ahmad Donishning nihoyatda xatda usta bo'lganligi uchun maqtaydi va Amir Nasrulloh taklifiga binoan saroyga xizmatga olinadi. Dastlab u saroy kotibi bo'lib xizmat qiladi va saroy kotibi sifatida Amir Nasrullohning topshirig'iga ko'ra o'z davrining mashhur asarlari hamda o'rta asrlardagi Alisher Navoiy, Fuzuli, Jomiy, ayniqsa G'azoliyning Kimyoviy savodat asarini Amir Nasrulloh topshirig'i asosida ko'chiradi va bu bilan Amir saroyida uning obro'si nihoyatda baland bo'ladi. Ahmad Donishning nihoyatda keng bilim sohibi ekanligini sezgan Amir Nasrulloh uni yosh bo'lishiga qaramay 1857-yilda Buxoro amirining elchilari Mirza sifatida Peterburgga maxsus elchilik missiyasini yuboradi. Ushbu elchilik missiyasida Ahmad Donishga maxsus topshiriq beriladi. Unga ko'ra Amir Nasrulloh Ahmad Donishga xuddi shunday mazmundagi bir topshiriqni beradi. Biz Rossiya imperiyasi to'g'risida faqatgina savdogarlardan xabardormiz. Biroq o'zimiz u yer to'g'risida batafsil ma'lumotga ega bo'lsak, biz imperiya to'g'risida to'liq tasavvurga ega bo'lamiz degan mazmundagi topshiriqni beradi va barcha ma'lumotlarni shaxsan o'ziga taqdim etib borish vazifasini ham yuklaydi. Ahmad Donish Rossiyada umri davomida 3 marta bo'lgan, xususan 2-chi safari 1869-yilda, 3-chi safari esa 1874-yilda amalga oshirilgan. Ahmad Donish shunchaki safarlarda ishtirok etmadi, balki Rossiya imperiyasining
davlat tuzilishi shakli, rus xalqining urf-odatlari hamda Yevropa va Amerika xalqlarining turmush tarzi o'sha davr matbuotida e'lon qilib borilayotgan dunyo tarixida, siyosatda olib borilayotgan o'zgarishlar va tahlikali zamonni tahlil qilib boradi va Buxoro amirligidagi mavjud tuzumni ham unda taqqoslashga o'ziga xos bir davlat tuzumi to'g'risidan tasavvur bo'ladiki, u bevosita keyinchalik davlat siyosatini takomillashtirish, mamlakatni ijtimoiy-iqtisodiy jihatdan rivojlantirish to'g'risidagi qator bir islohotlarning shakllanishida Rossiya imperiyasiga amalga oshirgan safarlarining ta'siri nihoyatda ahamiyatli bo'lganligini ta'kidlab o'tish lozim. O'z davrining ilm-fani rivojiga ulkan hissa qo'shgan Ahmad Donish falsafa, tarix, falakiyot, riyoziyot, adabiyot, hattotlik masalalariga bag'ishlangan benazir asarlar yozgan. O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi, Beruniy nomli Sharqshunoslik institutining qo'lyozma fondida Ahmad Donishning risolalari va bir qancha she'rlari kiritilgan tazkiralar, G'azzoli jami asarlardan ko'chirilgan qo'lyozma nusxalari saqlanadi. Ularning ko'pchiligi asl nusxa bo'lib, muallifning o'zi tomonidan bitilgandir. Ahmad Donish o'zidan boy ilmiy meros qoldirdi. Uning ilmiy merosi asosan inson axloqi, insonni ma'naviy jihatdan komillikka olib chiqish hamda davlat va jamiyatni takomillashtirish va xususan shuningdek tabiiy fanlar bo'yicha ham o'zining tadqiqotlari aks ettirgan qator bir boy ilmiy meros yaratdi. Bugungi kunda O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi qo'lyozmalar fondida Ahmad Donishning qalamiga mansub bo'lgan 29 ta turli tuman qo'lyozmalari mavjud. Ularning aksariyati Ahmad Donishning o'z dastxati hisoblanadi va ulardan asosan Navodirul Vaqoiyning 5 ta nusxasi, Mang'it amirlari tarixining 3 ta, Manozirul Kawokib asarining 5 ta va Risola fil amol fil zikri kurra, Istixroji bul va arzi balat majmua hikoyati Ahmad Kalla kabi bir necha asarlari mavjudligini ta'kidlash kerak. Albatta, bular bir necha marotaba qayta ko'chirilgan uning shogirdlari tomonidan, xususan Mullo Mir Nu'mon hamda Buxoro amiri Muzaffarning o'g'li Mir Siddiq Hashmat tomonidan uning asarlari qayta ko'chirilgan. Buni shunday bir tahlil qilish mumkinki, demak, Ahmad Donish asarlari o'sha davr ziyorlari uchun alohida qiziqish bilan qarshi olingan. Ahmad Donish o'z zamondoshlari nomidan turlicha tahalluslar bilan atalgan, Ahmad Kalla, Ahmad Donish deb ta'rif etilgan. Ahmad Kalla deyilishiga sabab Ahmad Donishning kallasi gavdasiga nisbatan kattaroq bo'lganligi uchun ham Ahmad Kalla tahallusini olgan. Keyinchalik u zamonasiga nisbatan, o'z tengqullariga nisbatan bilimli, qobiliyatli, iste'dodli bo'lganligi sababli Donish, ya'ni bilimli tahallusi bilan Ahmad Donish deb atala boshlangan. Donish tahallusi bilan she'rlar yoza boshlagan. Ahmad Donishni zamondoshlari uni iste'dodini, qobiliyatini ko'rib, turlicha yuksak baholar bergan. Xususan uning maslakdoshi Sharifjon Maxtum uni quyidagicha ta'riflagan. U suratkashlikda Behzodi Moniy, falakiyotshunoslikda Ulug'bek Ko'ragoniy, hattotlikda Mir Ali Xiraviy, lavhakashlikda Mir Shofeiy, tabobatlikda Ibn Sino, saxovatpeshalikda esa Xotami Toyi edi deb ta'rif bergan. Yoki bo'lmasa Sadriddin Ayni Buxoroning qorong'i osmonida porlagan yorqin yulduz deb ta'riflab yuksak baholar bergan. Ham aqli ham naqli bilimlarni puxta egallagan Ahmad Donish qator risolalar yozgan. Uning nodir voqealar, Buxoro amirlarining tarjimai hollari, Mang'it amirlari tarixi, kundaliklar, madaniyat va jamiyat tartibi haqida risola, Ahmad Kalla hikoyalari to'plami, Buxorodan Peterburgga sayohat singari 29 ta qo'lyozma asari saqlanadi. Aksariyati
muallifning o'z qo'li bilan yozilgan nusxalardir. Ahmad Donish Amir saroyida 1875-yilda o'z ixtiyori bilan voz kechgandan keyin Amir Muzaffar uni davlat islohotini takomillashtirish to'g'risidagi maxsus bir asarni taqdim etgandan keyin Ahmad Donishga nisbatan fikri o'zgaradi va unga ma'naviy tazyiqlar o'tkaza boshlaydi. Va shuning uchun ham uni 1875-yildan 1885-yilga qadar Buxoro amirligining turli bekliklarida xususan Narpay va G'uzor tumanlariga qozi lavozimiga tayinlaydi. Aynan qozilik lavozimida bo'lgan paytda Ahmad Donishga ilmiy tadqiqotlar hamda tarixiy asarlarni yaratishda alohida bir imkoniyat yaratiladi va u dastlab Rossiya imperiyasiga amalga oshirgan safarlari ta'sirida Risola dar nazmi tamaddun va taovun nomli maxsus asar yaratadi. Ushbu asar mamlakatni isloq qilish va o'zaro madaniyatni insonlar orasida, xalq orasida targ'ib etishga bag'ishlangan bo'lib, unda Ahmad Donish butun bir amirlik tuzumini qayta isloq qilish to'g'risida o'zining qator bir dasturul amallarini ilgari suradi. Xususan u alohida podshohga hamda vazirliklar tashkil etish, shu bilan birgalikda mamlakat ijtimoiy, siyosiy, iqtisodiy hayotida muhim bo'lgan masalalarni muhokama qilish maqsadida Dorul Mashvarat, ya'niki bir maslahat kengashini tashkil etish tavsiyalarini ishlab chiqadi. Shu bilan birgalikda Ahmad Donish mamlakatdagi qator bir sohalar, xususan mudofani, mamlakat tibbiyot tizimini, mamlakat iqtisodiyotini, davlat tuzilishini takomillashtirish to'g'risida o'zining qator bir islohotlarini ilgari suradi. Ushbu islohotlar ta'kidlash kerak, bugungi kunda ham o'zining ahamiyatini yo'qotmagan, ayniqsa rahbar kadrlarga taalluqli bo'lgan 14 ta bir sharti nihoyatda ahamiyatli sanaladi. Xususan unda xalq bilan bir to'g'ri muloqot qilish, xalq dardini eshitish, xalq bilan doimo hamnafas yashash, mamlakat fuqarolarini farovon yashashi uchun bor kuch-qudratini ayamaslik to'g'risida o'zining qator bir shartlarini ilgari suradi. Ahmad Donish ijtimoiy ilmlar sohasida Markaziy Osiyoning o'tmish tarixi, fani, adabiyoti, davlatchiligi, dini kabi masalalarga oid hamda o'ziga xos mazmunga ega bo'lgan she'riy asarlar yaratish bilan birga tabiiy ilmlar, xususan astronomiya, kosmologiya muammolari ustida ham muttasil tadqiqotlar olib borgan va bu sohada qator asarlar yozib qoldirgan. Shu bilan birgalikda Ahmad Donishning tabiiy yo'nalishdagi asarlari ham nihoyatda ahamiyatli, xususan Manozirul Kavokib, ya'niki yulduzlar osmon jismlarining harakati deb nomlanadi. Ushbu asar 1864-1870-yillarda yaratilgan. Alohida ta'kidlash kerak, ushbu asarni Ahmad Donish Amir Muzaffarning iltimosiga ko'ra yozgan, chunki Ahmad Donish Amir saroyida xizmat qilgan paytda faqatgina kotib bo'lmay, balki Amir Muzaffarni ham shaxsiy munajjimi ham bo'lgan. Unda asosan osmon jismlarining harakati, sayyoralar, quyosh va oy tutilishi, barcha sayyoralarning ayrim bir davrlarga bir chiziqqa saflanishi kabi o'z davrining falakiyot ilmiga o'yit muhim bo'lgan ma'lumotlar to'g'risida tadqiqotlar olib borgan. Ularni u asosan Mirzo Ulug'bek, Abu Rayhon Beruniy, Ahmad Farobiyning asarlariga tayangan holda tadqiqot etganligini ta'kidlab o'tish kerak. Bugungi kunda Manozirul Kavokib asarini tadqiq etar ekanmiz, unda asosan osmon jismlarining harakatini matematik hisob kitoblariga ko'ra aniq chizmalarga tayangan holda tadqiqot etganligini ko'rishimiz mumkin. Ahmad Donish Globus haqida Risola nomli asar yozgan bo'lib, unda Globusning vazifasi va uning ilm uchun ahamiyati, undan amaliy foydalanish haqida gap boradi. 12 bobdan iborat bo'lgan joylarning uzunligi va enini o'lchash asarida esa joylarning o'rnini o'lchab chiqarish, osmon meridianini soatlarda belgilash masalalari haqida mulohaza yuritadi.
Ahmad Donishning tabii yo'nalishdagi tadqiqotlarining mahsuli bo'lgan Risola fil amul zikri kura, ya'ni ki globusdan foydalanish to'g'risidagi risola asar ham mavjud. Ushbu risolada Ahmad Donish Rossiya imperiyasidan tufa sifatida olgan ikkita globusga tayangan holda globusdan foydalanish hamda xaritalar bilan ishlash to'g'risida o'zining tadqiqotlarini amalga oshirgan va o'z shogirdlariga hamda risolani mutolaa qiluvchi o'quvchilarga globusdan foydalanish to'g'risida o'zining bir nazariyalarini ilgari surgan. Unda asosan yerdagi materiklar, yerning qimirlashi hamda barcha tabiiy jarayonlarning bir-bir bilan bog'liqligi to'g'risida o'zining nazariy tadqiqotlarini, fikrlarini tushuntirishga harakat qilgan. Xususan u zilzila to'g'risida o'quvchilarga oddiy qilib tushuntiradi. Xususan uning tushuntirishicha zilzila yerning markazida mavjud bo'lgan bug'larning me'yordan oshib ketishi natijasida yer qatlamlarining harakatga kelishi va undan tabiiy bloklarning oqib chiqishi, tog'larning ikkiga ajralishi kabi o'zining alohida bir tabiiy yo'nalishdagi qarashlarini tushuntirishga harakat qiladi. Ahmad Donish oy va quyosh to'g'risida ham ushbu risolasida alohida ma'lumot bergan. Albatta bu shu yerda alohida to'xtalish kerakki, Ahmad Donish falakiyot borasida alohida bir yangilik amalga oshirilmagan bo'lsa-da, oy va quyosh tuzilishini maxsus bir oddiy jadvallarga asosan tushuntirishga harakat qilgan. Nodir voqealar kitobi Allomaning 15 yil davomida 1870-1885 yillar oralig'ida yozilgan tarixiy, falsafiy memuar asaridir. 23 bobdan tashkil topgan bu asar haligacha to'la nashr etilgan emas. Uning ayrim boblarigina chop qilingan xolos. Ahmad Donish o'zining nodir voqealar asarida xalq hokimiyatchiligiga asoslangan erkin ozod jamiyatni hayotga to'laqonli joriy bo'lishi uchun ushbu mamlakatda istiqomat qilayotgan fuqarolarni siyosiy jihatdan teng huquqli ekanliklarini ta'minlash, shuningdek qonunlarga itoat etishni o'z burchi deb bilishi, ijtimoiy hayotga faol va mas'uliyat bilan yondashuvini bir qancha o'zini tavsiyalari bilan qayd etib borgan. Ahmad Donish o'zining ushbu asarida demokratik tamoyillarga asoslangan davlat qurishning bir qancha modellarini ishlab chiqqan va uni Buxoro amiriga tavsiya etgan. Ahmad Donish o'zining ushbu asarida turli mavzularni ko'targan, xususan oilaviy munosabatlar, ota-onaga hurmat, qaynona va kelin munosabatlari, farzand tarbiyasi, ilm-fan yo'nalishida, shuningdek hattoki mehmonni kutish va mehmonni kuzatish kabi bir necha masalalarga to'xtalib o'tgan. Shundan xulosa qilib aytish mumkinki, ushbu asar bugungi kungacha o'z qiymatini yo'qotmagan. Sir emaski, ilm o'z qadrini topganda va mutaxassislar tomonidan keng ko'lamda o'rganilib, targ'ib etilganda yanada yuksaladi. Ahmad Donish kabi serqirra allomaning merosi bugungi kungacha to'laligicha o'rganilgan deya olmaymiz. Uning asarlari yurtimiz va xorijlik olimlar tomonidan tadqiq etilgan bo'lsa-da, hali o'rganilishi kerak bo'lgan qator qo'lyozmalarning mavjudligi alloma merosining hali ochilmagan qirralari borligidan dalolat beradi. Ahmad Donish ilmiy merosining o'rganilishi doimiy ravishda tadqiqotchilarga qiziqish uyg'otib kelgan, xususan dastlabki tadqiqotlarni uning g'oyalarining davomchisi hamda maslak do'stishi Sadriddin Ayni olib borgan. Ta'kidlash kerak, Sadriddin Ayni alohida tadqiqot doirasida o'rganmagan, biroq o'zining esdaliklarida Ahmad Donish to'g'risida qimmatli ma'lumotlar beradi. Uning tarjima yo'li to'g'risida, uning quyosh va oy tutilishi to'g'risida olib borgan tadqiqotlarining natijalari to'g'risida hamda uning xonadonida doimiy ravishda olib borilgan adabiy kechalar to'g'risida qimmatli ma'lumotlar beradi. Shuningdek, 1930 yillarda Ahmad Donish ilmiy merosini o'rganish bo'yicha ilmiy jihatdan birinchi qadam qo'yildi. Xususan sharqshunos Bertels tomonidan Ahmad Kalla qo'lyozmalarining o'rganilishi
nomli monografik maqolasida Ahmad Donishning Navodirul Vaqoi hamda Mang'it amirlari to'g'risidagi asari haqida dastlabki ma'lumotlarni beradi. Shuningdek 1940-50 yillarga kelib Ahmad Donish ilmiy merosi qiziqish bilan tadqiq etildi. Jumladan O'zbekiston, Tojikiston, Rossiya va bugungi kunda Amerika Qo'shma Shtatlari, Germaniya qo'shni davlatlardan Qozog'istonda bugungi kundagi olimlar Ahmad Donish ilmiy merosini chuqur o'rganyaptilar. Bugungi kunda mustaqillik yillarida Ahmad Donish ilmiy merosini o'rganishda yangi bir davr bo'ldi. Ayniqsa oxirgi yillarda uning ijtimoiy siyosiy qarashlari to'g'risida yosh tadqiqotchi Rustam Jumayev hamda Buxoro amirligida amalga oshirilgan islohotlar to'g'risida Dilnoza Jamolova tomonidan qator bir tadqiqotlar amalga oshirilganligini ta'kidlab o'tish lozim. Xususan, oxirgi tadqiqotlardan biri O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Tarix instituti katta ilmiy xodimi Fayzxo'ja Mahmudov tomonidan amalga oshirildi. U kishi uzoq yillar davomida Sharq shunoslik institutida Ahmad Donishning she'rlari, bayozlari to'g'risida alohida tadqiqot olib bordi. Xulosa qilib aytganda, Ahmad Donish kuchli demokratik davlat hamda ijtimoiy tenglik, ijtimoiy adolat ustuvor bo'lgan fuqarolik jamiyatini barpo etish orzusi bilan yashagan. Shu bilan birga ilm-fanga ulkan hissa qo'shgan allomadir. Uning asarlarida ko'tarilgan g'oyalar, qarashlar hozirgacha o'z ahamiyatini yo'qotgan emas.